Do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Biz To'raqo'rg'on tumanidamiz. Hozir Boburjon aka bilan ko'rishib qoldik. Boburjon aka mebel sohasida o'z ishini ustasi ekan. Hozir bulardan qisqacha ma'lumot olamiz ishlari bo'yicha. Boburjon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hop, aka mebellarni ancha chiroyli qilib bitkizibsizlar bu proyektni. Yana keyinchalik bizni podpischilar uchun sizga taklif tushadigan bo'lsa, qanaqa narxda, qanaqa vaqtda bo'ladi, shuni tushuntirib bersiz. Xudo xolisa, mebellar biz asosan kafelarga qilinadi. Fast food kafelarga, masalan, mana shu divan mahsulotini tushuntiradigan bo'lsak, o'tiradigan joylarda 22 plotnos rossiyskiy machilikka qo'yib beramiz. Ishlarimizga garantiya beramiz. Narxlari endi kelishilgan holda razmerlariga qarab asosan butun O'zbekiston bo'ylab qilinaveradi. Dastavka shu kelishilgan holda bo'ladi. Asosiysi hamma narxda qilib berasiz. Albatta, sifatiga ham garantiya beriladi. Akamizni nomerlarini pastda qoldiramiz. Agar kimda-kim o'zining do'koniga yoki ofisiga mana shunaqa mebellar zakaz qilmoqchi bo'lsa, bemalol murojaat qilib, telefon qilishlari mumkin. Hammaga rahmat.